Ustoz, yoshim 30da, hali uylanmaganman. Sababi oilada erkak kishining o'rni yo'q. Onamning orzu-havaslari tugamayapti. 5-6 yildan beri katta uy quramiz deb qurilishdan boshimiz chiqmaydi. To'yni ham katta qilamiz deyishadi. To'y masalasida ham ko'p tortishganmiz. To'yimni isrofgarchiliksiz, harom xarish aralashtirmay, shariatga muvofiq qilamiz deb qattiq turib olganman. Uzun soqol qo'yishimga ham qattiq qarshilik qilishadi. Uydagi holat diktatorlik tuzumiga o'xshaydi. Hozirgacha mening hamma ishlarimga aralashadilar. O'zimcha biror ish qilsam, o'z boshimcha bo'lib qolding deb janjal qiladilar. Alhamdulillah, solih birodarlarim ko'p, ammo shu birodarlarimni ham yomon ko'rishadi. Yaqinda birodarlarim ehsonga taklif qilishuvdi, bordim. Uyga sal kechroq qaytgandim. Onam birodarlarimni vahobiy deb yozib beraman deb tahdid qilganlari uchun ular bilan boshqa ko'rishmaslikka va'da berib to'xtatib qoldim. Ertaga uylansam hayotimga ham aralashsa kerak. Qanday yo'l tutsam bo'ladi? Maslahat bering ustoz. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Bu narsada siz uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda chiroyli bir namuna bor. Makkadagi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Makkadagi siyratlarini, tarixini o'qing. Qanday bo'lgan o'sha Makkada Mus'ab ibn Umayr degan sahobiy bo'lgan. Xuddi shunday onasi juda ham qattiq u kishini oldinlari erkalatib, onasi boy bo'lgan. Chiroyli kiyimlar kiydirib, juda ham yaxshi muomala qilib onasi qaragan, lekin islomga kirgandan keyin men sendan noroziman deb juda qattiq turib olgan. Mana shunday holatlarda o'sha sahobalar qanday amal tutgan? Qanday yo'l tutgan? Nima qilgan? Ana shu siyratlarni o'qisangiz siz uchun yo'l ochiladi. Va shuni bilingki, islomda dinni mahkam ushlash xuddiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlari kabi hali shunday zamonlar keladiki, unda dinini tutib o'tirgan odam xuddi cho'g'di qo'liga ushlab o'tirgandek bo'ladi deganlar. Faraz qiling, cho'g'di qo'lga ushlab o'tirsangiz nima bo'ladi? Tashlab yuborsangiz diningiz tushib ketadi. Ushlasangiz qo'lingiz kuyadi. Mana shunday holatda inson sabr qilish kerak bo'ladi. Kimdir onasi tarafidan, kimdir otasi, kimdir xotini, farzandlari tarafidan, qo'ni-qo'shni, mahalla, butun xalq tarafidan imtihon qilingan odamlar bor. Bu nima qilamiz? Sabr qilamiz. Sabr qilamiz. Bu sabr bu dunyo necha yil masalan? Qancha yashaymiz? Qancha ham yashardik? Podshoh bo'lgan odam qancha ham yashardi masalan? Baribir o'ladi. Qancha yashang, baribir o'lasiz. Allohga yo'liqasiz. Bu dunyo shunchalik bir o'tkinchi dunyo. Shuning uchun mana shu dunyoda, mana shu qisqa vaqtlar ichida biz Allohga o'zimizni ko'rsatib, Alloh rozi qiladigan amallarni qilib qolishimiz kerak bo'ladi. Xullas, siz va sizga o'xshagan kishilar, umuman o'zim ham bu narsaga men o'zimga ham nasihatim shu, bizga eng namuna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'lib ham Rasulullohni Makkadagi kunlari, Makkadagi hayotlari. Odamlar axlatlarini olib kelib Rasulullohni eshiklariga uloqtirib ketardi. Rasululloh uni ko'rib turib chiqib olardilar, axlatlarni yig'ishtirib olib, oborib bir joyga tashab, bu qanaqa qo'shnichilik bu? Bu ham insobdanmi bu? Odamgarchilikmi bu deb gapirib ketardilar. Namoz o'qisalar kelib turib ustilariga axlatlarni olib kelib, tuyani ichak chavoqlarini olib kelib, shundoq boshlaridan tashab ketishgan vaqtlari bo'lgan. Bir kuni namoz o'qib turganlarida kelib Abu Jahl alayhillani Rasulullohni orqalaridan kelib shundoq buqqanki, kiyimlarini aylantirib bo'ynidan ko'karib Rasululloh nafas olmay qolganlar. Va Abu Bakr Siddiq kelib turib, haligi nimani Abu Jahlni bir urib tarvorib keyin Rasulullohni qutqarib olgan. Yursalar sukkan odamlar, har xil haqoratlar, Muhammad demagan odamlar, muzammam degan. Sehrgar, shoir, kohin, u g'oyibdan gapiradigan, tuhmatchi, yolg'onchi degan gaplar bilan Rasulullohni chaqirishgan. 3 yil Abu Tolibni dala hovlisida 3 yil qamal qo'yishgan. Ularga oldi sotdi qilmagan, narsa sotmagan. Umuman oldi berdilarni yig'ishtirgan. Daraxtlarni tomirlarini, o'tlarni yib yurishgan. Juda qiyinchiliklar bo'lgan. Lekin bu narsa odamlarni dinidan hech ham qaytarmagan. Mana Habbob ibn Aratda bir chiroyli gaplari bor. Ya'ni biz shunaqangi bir holatlarni ko'rganmizki, birodarim shahid bo'lgan paytda Mus'abda aytadi. Kafanlashga kiyim bo'lmagan edi. Boshini yopsak oyog'i ochilib qoldi. Oyog'ini yopsak boshi ochilib qoldi.
Endi bo'lsa hozir qancha-qancha bog'roqlarimiz bor, meyvalarimiz gullab yashnab turibdi deb xafa bo'lib gapirgan paytlari bo'lgan. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo uchun inson tur beradigan vaqtni u kishi sog'inib, yaxshi ko'rib gapirganlar. Bizni ajrimiz Allohning ustiga tushgan sheriklarimiz bo'ldi degan. Ya'ni unday paytda ajr savobda ishlab qolish zamonasi bo'ladi. Ana shunday ekan biz bu narsalar onasi bilan muomala qilish, otalar bilan, ota bilan muomala qilish, xalq bilan muomala qilish bir arzimagan narsa bo'lib qoladi inson uchun. Ya'ni birinchi o'rinda inson o'zi bilan Allohning o'rtasini to'g'rilasa, bu yoqdagi muomalalarni Alloh taolo o'zi yengillashtirib qo'yadi, o'zi isloh qilib qo'yadi. Agar butun dunyo sizga qarshi bo'lsa ham, sizga hech parvoizga kelmaydi. Siz doim yaxshi gapirib, yaxshilikda o'zingizni yo'lingizda to'g'ri da'vat qilib ketaverasiz. Ta'sirlanuvchi emas, balki nima? Ta'sir o'tkazuvchi bo'lasiz. Odamlarga bir rahmat tarqatuvchi, dinni tushuntiradigan odamga aylanasiz. Mana bu narsa, ya'ni juda ham muhim hammamiz uchun. Hozirgi kunda fitna zamonasida, qiyinchilik paytida juda ko'p eshitamiz, ayniqsa musulmon ayollar ro'mol o'ragan, o'zini iffatini saqlagan qizlar, ayollar uchun juda ham qiyinchilik vaqtlari hozir. Dinimni qilaman deb da'vat qilaman, birovga bir narsa o'rgataman degan odam uchun juda ham qiyinchilik vaqti hozir. Odamlar har xil tuhmatlar qilib, har xil gaplar bilan, har xil bo'xtonlar bilan uni ayblab, har xil gaplar uni haqiga to'qib chiqarish paytlari. Bu narsa payg'ambarlarda bo'lgan, ulardan keyingilarga, undan keyin qiyomat kunigacha davom etayotgan narsa. Bu bizni xafa qilmaydi hech ham. Bu bilan inson xursand bo'lish kerakki, Alloh yo'lida shu narsalar qiynalishlar yetayotgan bo'lsa, sahobalarning holatini biz havas qilamiz. Siyratini o'qing, tarixini o'qing, ularning hayoti mana shunaqangi bir qiyinchiliklardan, lekin o'sha qiyinchiliklar ularga bir baxt ulashadigan holat bilan yashab o'tishgan. Biz hayotimizni mana shunday holatga aylantirib olsak, agar inshaalloh doim bir baxt saodatda, xursandchilikda yashab o'tamiz. Allohu a'lam.